Assalomu alaykum. Aleyküm selam, rahmetullahi ve barakatuh. Damla yaxshimisiz? Alloh ilmi ziyoda qilsin. Amin, salomat bo'ling. Damla, ro'zaga oid savolimiz bor edi. Misol uchun o'sha ma'lum bir sababga ko'ra ro'za oyida ma'lum bir kunda ro'za tuta olmasak, o'shani ro'za tugagandan keyin bir kunga bir kun qilib tutib berganda, nafl ro'zani ham birga niyat qilib tutganda ikkalasiga ham ajr savob olsa bo'ladimi? Shunda birdaniga ikkalasiga. İkalasi ham topiladimi? İkalasiga ham niyat qilib tutsa bo'ladimi? Xo'p, o'zi uzri shar'iy uzr bilan roza tark qilingan bo'lsa, shar'iy uzr bilan. Bir kunga bir kun tutib berishlik bilan u qazoni, qarzni ado qilish kerak bo'ladi. Va masalan bir odam dushanba, payshanba kunlari nafl roza tutib yurardi. Qazolari bor. Nima qiladi desa, bir kunlik, ikki kunlik, uch kunlik qazolarini shar'iy uzr bilan bo'lgan qazolarini dushanba, payshanba nafl rozalarini o'rniga tutsa, ham qazoni ado qiladi, ham naflga naflni ajriga ega bo'ladi. Lekin kafforat roza bo'lsa, qasddan buzib olgan, uzursiz buzgan bo'lsa, u 60 kun ketma-ket va 1 kun qazoni o'shanga ulab tutib beradi. Orada uzilib qolishi joiz emas. Hatto hayit namozlari kirib qolsa ham joiz emas. O'shaning uchun 60 kun va 1 kun, 61 kunni qasdini qilayotgan paytida orada ro'zaniga moni bo'ladigan kunlar bo'lmasligini hisobini oladi. Illo ayollarning uzurlik vaziyati uzurligiga o'tadi. Hayz va nifos vaziyati bo'lsa, kafforat to'layotgan bo'lsa, u uzuladi, kelganida davomidan davom ettiraveradi. Lekin erkaklarga bayram orada kirib qolib, roza tutish harom bo'lgan kunlarda agar rozani ochib yorsa, yana qaytadan boshidan boshlaydi. Lekin bir kunga bir kunlik uzr bo'lsa, shar'iy uzr sababli qazo qilgan bo'lsa, masalan safarda ochib yordi, bir kunga bir kun tutadi. O'sha odam nafl rozalar kunida tutsa, ikkala ajrini oladi inshaalloh robbil alamin. Tushunarlimi? Tushunarli.